Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. My House'ni kuzatib borayotganlar. Reklama asosida Uchtepa rayonida 6 sotuvli hovlini video obzorini qilib beraman. Uchtepa tumani, Ko'ksaroy mahallasi. O'zbek mahalla juda ham yaxshi, qo'ni-qo'shnilar mehr-oqibatli. Yaxshi mahalla, ko'chalari keng. Tinch mahalla. Uyga kirib keldik, 6 sotuvli hovli. 6 sotuvga ega bo'lgan joy 2 uruvindan iborat 600 kvadrat metrli binosi bor. Buni ko'rib turgan joyingiz darvozaxonada 2 katta mashina bemalol sig'adi. Zeleniy zona. Yo'da fonar podsvetkalari hammasi ulangan. Binoning ichiga kiramiz. Bino 2 uruvindan iborat 6 xonasi bor. Mana kirib kelishimiz edi. Katta xol. Tarafda kuxna joylashgan. Binoga kiruvchi chap tarafda spalniya komnata. Ichida alohida sanuzel bor. Birinchi qavatda 3 xona bor, 2 spalniya komnata, 1 zal. Mana ko'rib turgan xonangiz zal. Buni razmeri 8×5. 40 kvadratli zal. Bu birinchi qavatdagi 2 spalniya komnata. Xonalar katta-katta qilingan. Ichida alohida sanuzel bor. Holda dam olib o'tiradigan joy, kamin. Qo'shni devordan 2 metr tashab solingan bu imorat pajarni bezapasmiz bo'yicha shunaqa qilinadi. Endi uyga podvol qismiga tushamiz. Podvol qismi 300 kvadrat metrli podvol. Podvol ham jiloy qilingan, to'pli polda tashlangan. Podvolga tushishimiz bilan chap tarafda yana 1 xona. Har bitta xonada yorug'lik uchun oyna romlari bor. Mana yana bitta xonani ko'rinishi. Patologga balandligi 4 metr. Mujori yana bitta xona bor. Bu xona katelniga mo'ljallangan, mana mana shu ko'rib turgan eshiklari. Bu kichkina xona qilindi. Ichida katelnik joylashgan. Podvalda obshiy ko'rinishi. Bu yerda yana bitta xona.
Binanın umumiy kvadratı 600 kvadrat metre, 6 ta xona bo'ldi. Katta kuchni stolovi. Bino 2 ta uruvinli 600 kvadrat metre. 600 o'tli maydonga ega bo'lgan hovli. Yana bitta finalni vit imoratni ko'rinishi. Demak, bu joyimiz Uchtepa tumanida Urizorga yaqin bo'lgan joyda Ko'ksaroy mahallasida joylashgan 6 sotuvli hovli, 6 ta xonasi bor, binoning umumiy kvadrati 600 kvadrat metr. Bu joy reklama asosida videoga olindi. Egasini nomerini yozib qo'yamiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Realtorlar bilan ham hamkorlik qilinadi. Klientingiz bo'lsa, bemalol murojaat qilib, egasi bilan gaplashishingiz mumkin.